Kim u? Assalomu alaykum. Aka, assalomu alaykum. Charchaganmisizmi? Yaxshimisiz? Shogird og'asizlarmi? Ha, olamiz, aka. Aka, yaxshi mebelchi ekansiz. Shogird olasizlarmi? Ha, olamiz, aka. Senga kelgandim. Bir yaxshi bo'lsa kelgandim. Aka, Bo'ldi, olamiz, aka. Topdim. Bo'ldi, keling. Ishlarni ko'rsataman. Hozir mana ko'rsangchi. Mana shogird, bugundan ishga keldingiz. Men sizga narsalarni tushuntiray. Mana perforator bo'ladi. Mana bu drill, mana bu anaqa pcholka arra bo'ladi, mana bu bolg'a, mana bu pichoq bo'ladi, mana bu lazer bo'ladi. Bo'ldi, ishondim. Nimaga ishondingiz? Bo'ldi, sizdan ishondim. Bo'ldi, bo'lmasam ishni boshlaymiz. Formani alishtiring. Bo'ldi. Ayoqda forma alishtiradigan joy bor. Bo'ldi. Shogird, drill olib ber. Bu bo'lmadi, shu bor. Ana. Bu drill olmasang, drill. Ko'rsatdim-ku qo'ymasangga. Bu amir emas, drill, drill olib ber. Tiling qursin, sani. Kuchingga kirmay ketib qol aka. Masalan, mana shunaqa shogirdinglar bormi? Shunaqa shogirdinglar bo'lsa, jo'natib qo'yinglar mana shu videoni.